Do'stlar, sizlar bilan yana men, Jasurbek. Endi bundan tezroq narsalarni olib qochamiz. Shu bilan men o'yinni bugun bir videosi birinchi seriyasini solaman, ikkinchi kun ikkinchi seriyasini solaman. Men tezroq yuguraman endi. Oy, yutqizib qo'ydim сразу. O'tib ketdim tsunamidan. O'tib ketdim dey tsunamidan. Kechirarsanlar. Mani millatim qoraqalpoq, sizlarga tushunishli bo'lsin deb o'zbekcha so'zlayapman. Anda o'yinchiman, shunaqa etajliman. Mana biroz o'ynayman, hech kim bilan. Mana qizni akkauntni narsasini bermayman, o'zim guruh tashlab qo'ysam qabullanadi haliga deyin. Unikini aytolmayman. Do'stlar, Brain Rotga o'tga keldim. Ya beni qo'yib beraymi? Man akam keldi, endi uzr, videoni yarmida buzib oldim. Brain Rot kod bor ekan, shuni olib qaytamiz hozir. Legendariga tushib ketishimiz kerak. Men avval endi tushib ketdim, uzr endi. Uzr bolalar, endi men shunaqa endi tezligim qattiq bo'lgani uchun yutolmayapman dey. Kechiringlar bolalar. Biroq keyingi safar shu OG brendlarni olib qaytamiz. Bu meni qo'shnim ekan. Yo'q, brendlar qolar ekan, mefik ekan. Menda secret, god deganlar bor. Maqtanayotgan yo'qman men. Keyingi videolarda boshqa narsalar bilan ham tushirishimiz mumkin. Endi o'zini narsasiga qaray tushiramiz. Mana videolarimni o'tgan bo'lsa like bilan podpiskani unutmaymiz. Bosib ketamiz. Men ko'p so'laydi deb o'ylamang. Men shunaqaman o'zi. Bu bola yutqizyapti. O'lib qolmadim, ish qilib. Ish qilib ketib qolibmi? Ana yuribmi? Ular ham tezroq kela qoldi. Bizlar yurolmayapmiz. Ular yurishyapti. Men tezligim 314. 314 bo'ladi. Shu tezlik bilan ololmasam Brain Rot xato bo'ladi. Qolgan Brain Rotlar ana yoqda kesilganda men bu yerga yetib olishim kerak. Faqat men izimga yetolmaydi. Bu bratan meni yonimda kelyapti. Yonimda kelaveradi bu ham brat. Bu brat sal g'azabroqmi deyman-da. Shu ovjib o'lyapti bu yoqda. Do'stlar, o'lib qoldim. Yo'q, o'lmabman. Do'stlar, men OGga yaqinlashib qoldim. Brain Rotga keldim. Endi Brain Rot god chiqsa bo'ldi, men olib ketaveraman. Hozircha men kutib o'tiraman, shuning bilan oy, tsunamiga dugishib ketganimni unutib ketibman-u. Men bugun sizlarga brendlardan bittasini podarkka beraman. Mani otim Aqlbek 2025 67 deb yozsanglar chiqadi. Shu otda men yuribman. Men qabullayman, shundan keyin shu men izimdan kirasiz, men sizga eng Katta ko'p beradigan brainrotlarimni beraman. Qiyin, shuning uchun ham uyga qarab qaytish kerak. Yuguramiz, do'stlar, yuguramiz. Atga o'xshab yuguramiz, atga o'xshab. Fatma uyimga yetolmaydi, просто man yuribman degasin. Go'tlardan eng kuchlilari manda shu boshida shu Bonekon bala bilan boshlanganman, keyin eng oxirida OG brainrotlardan man ostidan tushirganman. Bulardan ham ko'pidan. Mana shu yerdagi brainrot tushirganman. Sirpen elephant tushirsam deb yuribman, endi ko'ramiz. Yo'limiz bo'lib qolar bir safar. Bir safar yo'limiz bo'lib qolar, ikkinchi safar bo'lmasa. Shu yerda qolib qoldikmi? Endi telefon so'z qochyapti, shofyor kecha pul so'rayman, lekin hozir oxiriga yetolamanki, kim yetishini ko'ramiz. Hozir man oldirib ketsa, man oxirigacha yetolmayman, baribir ham yetib ko'rganman, baribir ham Fats degan kelib qolaverib o'ldirib tashlaydi sizlarni. Bu o'yinning nomi Lucky Block bor, ichida Lucky Block surati turadi endi, bilmayman man. Bu o'yinning nomini man kommentariyaga yozib qoldiraman. Endi man endi keldim, sekratni o'tdim, endi bu yog'iga keldim. Shuni ham o'tib, qizilga o'taman, qizildan keyin brainrot to'rtga o'taman. Oh, bu yomon bo'ldi. Endi bugungi video tamom bo'ldi do'stlar.